Assalomu alaykum hurmatli obunachi va bizni muntazam kuzatib boruvchi qadrli aka-ukalar, qo'y ishqibozlari, YouTube qo'chqor sog'liq ishqibozlari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida Saroy qishlog'idan Xolmayd aka xonadonlardamiz. Bugun bularga yangi partiya ona bola va bo'g'ozlar kelgan ekan. Hozir ularni sizlarga taqdim etamiz. Hozir ularning yebichlari qanaqa? Dastavkalari bormi? Pullari qanchadan? Hammasini batafsil sizlarga o'zlaridan bilib berishga harakat qilamiz. Agar videolarimiz yoqsa, like tugmasini bosib qo'yamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, bu obuna bo'lishni unutmang. Ya'ni o'ng tomoningizda podpisatsiya va like tugmachalari chiqadi. Bosib qo'ysangiz, bizni chiqarayotgan videolarimiz sizlarga SMS tarzida borib turadi. Qani bo'lmasam biz boshladik. Xormang aka. Assalomu alaykum Sardarbek. Keling. Keldik. Olib keldingiz qo'ylarni. Olib keldik. Qayerdan keldi bu qo'ylar? Aka, Qo'qonda qo'ylar. Qo'qonda qo'ylar. O'zimiz Namangan Qo'qonda qo'ylari deb. Mana hurmatli obunachilar, endi bularni zoti qanaqa? Zoti o'zimizni hashak jaydari, hashak. Demak, hisorlari ham bormi bularda? Bor, bitta va katta. Bitta katta hisorlari ham bor mana. Edilboylari ham bor ekan-a, demak. Bor. Edilboylari. Bolalari hisori mana. Mana hammasini bolalari hisori demak mana. Mashlar bolalari necha oylik mana shu bola? Necha kunlik mana shu? Bir haftadan o'tgan. Bir haftadan o'tgan. Demak, bu ona bolalari va bo'g'ozlari deyapmiz. Demak, bo'g'ozlari qaysi biri bo'g'ozlari? Mana bo'g'ozlardan ushladik. Mana shu bo'g'oz ekan, demak. Mana shu bo'g'ozlarni qanchadan deymiz? Bo'g'ozlarni qanchadan dedingiz bo'g'ozlarni? 2 milliondan aka. 2 million so'mdan kami bor, demak. O, bularda yebichlari qanaqa ekan bularda? Yaxshi. Yebichlari yaxshi. Tishdan bir ko'rsataylikchi mashlarni. Bir haftaga garantiya. Tishi yosh hali. Mana yana bir o'rta ona bolasim bu? Ona bola, bola. Mana bolasi Qo'chqor demak. Bolasi Qo'chqor. Nechtasini bolasi Qo'chqor bu yerda? Hammasini bolasi. Hammasini bolasi Qo'chqor. O'zi bu yerda soni nechta? 13 ta. 13 dona. Demak, bir tishlarini ko'rsataylikchilarda, yoshlarni. Tishi yosh mana. Mana 4 tishagina demak. Demak, ikkinchi bolasi mana shu. Ularga ham bitta edi. Demak, mana shu ikkinchi bolasi. Mana shu bola necha kunlik bo'lgan? Bu bola 2 haftalikdan o'tdi. 2 haftalikdan o'tgan bemalol. Mana hurmatli obunachilar, qo'ylarning o'zi ham haqiqiy jaydari qo'ylardan ekan mana. Endi aka, bularni pullarini qanchadan deysiz ona bolalar? Bo'g'ozlarni aytib o'tdik, ona bolalar. Ona bolalar 3 ha, sariq qo'yganlar. Aytib. 3 milliondan kami bor ona. Ona bolalar, demak 3 million so'mdan kami bor. Mana shu bolasi Qo'chqor buniki ham. Hammasi Qo'chqor dedingiz. Buni yosh qanaqa buni? Yoshi 2-chi bolasi. 2-chi bolasi, demak 4 tish ekan, demak mana hurmatli obunachilar, endi 6-chiga chiqaryapti ekan, demak. Mana hurmatli obunachilar, qo'ylar ham yaxshi qo'ylar ekan. Endi aka, bularda olisda dastavka berasizmi? Dastavka qilib berasiz, demak. Qayergacha? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastavka qilib berasiz. Agar o'zlari olib ketadigan bo'lsa-chi? O'zlari olib ketadigan bo'lsa, dastavka puli o'tib beriladi. O'zlari olib ketsa, demak dastavka pulini o'tib berasiz. Endi mashinalarda ona bolalar 3 million so'mdan kam bor, deyapsiz. Jicha yengillatib bering, endi obunachilarimiz ham bozorga chiqsa, foyda qilishadigan qilib. Tavza bering. Qanchadan qilib berasiz bozorga? 2 million 800 mingdan qilib beramiz. 2 million 800 ming hozir ozgina tushib berasizlar, demak. Endi bir aka telefon nomerlarini aytib o'taylikchi. 91lar. 91lik ko'rdi. 178 178 4353 4353 nomerlarga bemalol telefon qilishlaring mumkin. Yebichlariga kafolati bor. Dastavkalarni qilib berishadi. Bularni xolis orzularni berishadi, hurmatli obunachilar. Bugungi sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan videolarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.